O'rtoqlar, assalomu alaykum, obunachilarimiz, ina Ravzadamiz. Hammalar ina ajoyib so'zlaring qani bir qo'shiq aytib Ravzaga girdik, salomni salovatlar aytdik. Duo tashlash kerak. Ina hammamiz ziyoratgohga kirib duolar o'qidik. Salomlar, salovatlar aytdik. Qo'ng'ishilardan, qarindoshlardan, do'st yoronlardan, sinfdoshlardan, Mamagul Chiqonimning oilasidan, hammasidan, aka ukal Atajon Sorilardan, Yoqubjon Chiqonimning hamma bola chog'asining salom salovatlarini aytdim. Barcha sinfdoshlarimizning hammasining salom salovat, Jamila Chiqonimning ham, Gulsara Chiqonimning ham bolalarining nomidan, o'zining nomidan salom salovatlar aytdik. Hammalaring nomidan salovatlar aytdik ina. Kimki salom aytgan bo'lsa, barcha ummatlarning nomidan salom salovatlar bo'lsin. Apamning nomidan salom salovatlar, Mohim ukamning nomidan, uzoqdagi Sobir ukamning nomidan ham salom salovatlar bo'lsin. Xudoyim to'lib toshib kelib, bolasining baxtini, to'ylarini aytib o'tirgay Xudoyim. Bilolbekim ham shifoyi azim bergay Xudoyim. Zarinaxon, Bekzodbek, o'zimning farzandlarim nomidan ham salom salovat, o'zimning nomimdan salom salovatlar bo'lgay. Barcha menga salom aytgan, aytib berganlar bozorchi qizlarning nomidan ham salom salovatlarimiz bo'lg'ay. Jamiki Xorazm xalqining salom salovatlarini aytaman. Xorazm xalqimizning salom salovatlarini aytaman. Vassaloti vassalom. Barchangizning nomingizdan payg'ambarimizning nomiga salomlar aytdim. Hammangiz ummatlarimning nomidan salomlar aytdim. Yurtimizning tinchligini bergay Allohim. Nurlar yog'ib turgay yurtlarimizga Xudoyim. Prezidentimizning nomidan ham salom salovatlar aytdim. Hammaning nomidan salom salovatlar aytdim yana. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Obuna bo'lib, layklar bosib turinglar. Barcha obunachilarim nomidan ham salom salovatlar aytdim. Yana Ravzadan chiqib ketyapmiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Layklarni bosib obuna bo'lib turinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Nabi Alloh, Rasululloh. Ana Ravzadan chiqib ketyapmiz. Ana duolarni o'qidik. Hammaning nomidan duo o'qidim. Allohim hammaning niyatlaringizni qabul etgay. Neki niyat etgan bo'lsang, dargohingda Alloh qabul etgay. Hammangizgini baxt, saodat bergay Xudoyim. Iymonli, e'tiqodli etgay Xudoyjonim. Parvardigor egam. Vassaloti vassalomu Rasulilloh. Habibilloh. Vassaloti vassalomu Rasululloh, Habibulloh. O'ta go'zal ekayna, hamma yer chiroyli, obunachilar.